Assalomu alaykum kanallarimiz hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Bugungi yo'limizda Urganch shahrimizda sizlar Jo'rabek salonining orqa tarafida 4 qavatli binoning 2-qavatida 2 xona yangi ta'mirdan chiqqan kvartira bilan tanishib o'tamiz. Etajimiz zo'r azizlar 2-qavatda joylashgan ekan. Mesta plashinasi sizlar to'sh tushuntiradigan bo'lsak, bu yerda Jo'rabek saloni, keyin palvon do'kon, Savarrakdan yurilan yo'li, sizlar avtodorожный gidrokollej, keyin Narxuz universiteti joylashgan. Bu tarafimiz 4-daha, sizlar bu yerdan girsangizlar shu o'rtalikdan Lomonosov maktab, ya'ni 18-sonli maktabga borib urilasizlar. Yonimizda Olimpiya stadioni Shumbala joylashgan. Shundan to'g'ri o'tib, keyin svetofordan chap aylansangiz, Darital, o'ng aylansangiz Raycenter bozor, Sholkamotor joylashgan. Zo'r mastada Urdu universitetidan Darital yanında hem mera o'ng'ayli shaharning markazida joylashgan kvartiramiz. Magazin ismi apteka yig'ishdan muammosi yo'q. 19 marshrutdan o'z turtish yo'ldan Salaraqda 18 marshrut o'tadizlar. Narxini videoning davomida aytib o'tamiz. Hem kvartiramiz remontdan chiqqan tayyor. Shuningdek, tayyor joylarni qarab yurgan vatandoshlarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilaversa, ekranda azizlar budjetini sizlar uchun nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosib ko'rishdan chiqmasin, yetkazsa birgalikda kvartiramizni ko'rib o'tamiz. Bizler ikinci qavatga yetib keldik. Eshiklar ham yaxshisidan qo'ygan. Kvartiramizni bismillah deb giramiz. Ikkinchi qavatda ekan. Vatandoshlar, remontdan chiqqan ajoyib kvartira. Oboy hammeri. Yurib turgan bu yerda avtomatlar, patologlarimiz hammeri natija qilingan, gilamlar döşalgan, ishlarimiz qaytik uslubda ishlagan. Bu yerda zaldan keyin spalniya o'tiradi. Bu tarafda keyin 2-3lik verandasi ham bor. Sanuzel, bu yerda oshxonasi joylashgan. Bir yandan ko'rsatib qo'yaversak, yani bu taraflarimiz ham bo'lgan oboy. Flafollar qo'yilgan. İşlerimiz benim ham high-tech uslubda ishlangan. Ya'ni sanuzelimiz bu qismi kafel, ya'ni dekorativniy panel bizda, unitazlar, vannalar, bir de rakovina samba, suv sho'chklari. Bizlar bu tarafda oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamizning mebellari bor, bir kafel qilingan, gaz plitalari, podogolnik, aynalar, plastromonlar, bir de registr bor. Bu tarafda esa zal qismi bo'ladi. Zalimiz 3-o'ng'a 560 razmerda tushgan. Lyustrasi bor, Vietnam oynasi plastromondan, verandan ekan plastromonlarni o'zgartirganlar. Bizda bu yanda verandasi 2-3 razmerda tushgan, однотонный fon qilib berilgan. Bu yanda podvali bor, bir banka medajilar qo'ymoqqa. Bedening demir katyollarni qo'yilgan. Kichkina ixcham bo'lsin, o'rnatganlar. Tayyor xonadon kelib faqat bir yashash kerak xonadonimiz. Bu yerda esa hurmatli vatandoshlar 270 560 razmerda spalniy qismi bo'ladi. Oboydan chiqqan mo'yishi oboy. Oboylar ham bu yerda cho'yilgan sillar, aynan tenda podogolnik qo'yilgan, aynan plastromonlar. İşlerimiz high-tech uslubda ishlanadi. Azizlar, kvartiramizning yon atrofida bog'cha, maktab bor. Transport o'tib turibdi. 18, 19 marshrutlar o'tib turibdi. Urdugan peshkom borsangiz bo'ladi. Darital, Raycenter bozor, Dekkan bozorlarining peshkom borsangiz bo'ladi. Shaharning markazida joylashgan. Bir yanda avtodorожный kollej, gidrokollej, Narxuz universiteti hozirgi pedinstitut bo'ldi. Rayhon bozorchalarining ham yaqin yerda. Asosiy lokatsiyasini aytib o'tsak, Jo'rabek salonining orqa tarafida joylashgan 4 qavatli binoning 2-qavatida 2 xona remontdan chiqqan kvartira. Narxi 365 million so'm. Shunday tayyor joydan qarab yurgan bo'lsangiz, bemalol murojaat qilaversa, mulkiyatini yanına olib kelamiz, o'zlari bilan savdolashib, kelishib olishingiz mumkin, hurmatli vatandoshlar. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda yaxshi kayfiyatda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.